Undan avvalroq qizil kartochka olib maydonni tark etgandi. Diskvalifikatsiya sabab o'tgan o'yinni qo'yib yuborgandi Jo'raboyev. Hozir esa Paxtakorda imkoniyat. Zarba yo'llandi, darvozabon qaytardi, yana bir zarba, gol! Dostonbek Hamdamov hisobni ochmoqda 16 daqiqada. O'sha vaziyatda ko'pchilik himoyachi olib qo'ydi deb o'ylagan edi, lekin to'p Paxtakor vakilida qoldi. Mana e'tibor bering, hech kim kutib oladigan odam qolmagandi. Zarba yomon emas, Sadhamzodada, u yog'iga esa Sobir Xo'jayev Hamdamov gol urdi. Ha, Hamdamov gol urdi. Uni qo'riqlaydigan hech kim yo'q edi. Keyin Hamdamov gol nishonlayotgan chog'da Sobir Xo'jayevni jarohatlab qo'ydi chog'i. Menimcha, mana. Ha, shu vaziyatda bo'lgan aslida. Paxtakor muxlislari ham bor. Bevosita jarayonning o'zi hammasi yaxshi. Hozir Paxtakor oldinga o'tyapti. Abdumannopov chap qanotdan oldinga boryapti, zarba tayyorlamoqda. Zarba yo'lladi, 2-0. Chiroyli gol. Doniyor Abdumannopov. Zo'r ijro. U qadar kuchli emas, lekin yerlatib ijro etdi. Mana takrorini ko'rsataylik. Solo gol. Bu Abdumannopovning goli, agar ofsayd yo'qmidi, hozir keyinroq to'xtalarmiz. Bu ikkilamchi, mana shuncha himoyachining orasidan o'tkazib zarba yo'lladi. 5 ta himoyachi bor edi mana. 2 futbolchidan o'tdi o'zi va zarba yo'llaganida Neftchi himoyachilari orasidagi bo'shliqni topa oldi. Bu darvozabonni ham chalg'itdi. Mana darvozabon bejiz e'tiroz bildirmayapti Botirali Ergashev. Bu goldan keyin himoyachilar aybni o'z zimmalariga olib qo'yishsin, tan olib